Выйдем из Пражского града через западные торжественные ворота. Прагадаги Малостранска метро бекеті олды. Har kuni ertalab soat 8-da sayyohlar bilan gavjum bo'ladi. Chunki sayyohlik kompaniyalari aynan shu yerdan turistlarni shaharni aylantirish uchun olib ketadilar. Safar haqida oldindan tushuntirish berish foydadan xoli emas. Negaki begona shaharda adashib qolish turgan gap. Yevrotach kompaniyasi mijozlarining qiziqarli hordiq chiqazishlari uchun qanday xizmat ko'rsatishini biladi. Istasangiz yakka bo'lmasa, guruhlarga qo'shilib shaharni tomosha qilishingiz mumkin. Gitlar esa Chexiya davlatining boy tarixi, qadimiy me'moriy yodgorliklari, shifobaxsh buloqlarga boy, bir-biridan ajoyib va go'zal shaharlari haqida hikoyalarini maroq bilan so'zlab beradi. Chexiya Yevropaning markazida joylashgan. Respublika aholisining ko'pchiligi chexlar bo'lib, 81.3%ni tashkil etadi. Bundan tashqari slovak, polyak va boshqa millat vakillari ham yashaydi. Aholining 70% shaharlarda istiqomat qiladi. Chexiya va O'zbekiston o'rtasida diplomatik aloqalar 1993 yil 1-yanvarda o'rnatilgan. Prezidentimiz Islom Karimovning 1997 yilda Chexiyaga davlat tashrifi va Chexiya Respublikasi prezidenti Vatslav Klausning 2004 yilda yurtimizda bo'lishi. Mazkur uchrashuvlar davomida imzolangan hujjatlar davlatlarimiz o'rtasida yuqori darajadagi do'stona munosabatlarning rivojlanishida muhim asos bo'ldi. Ikki mamlakat o'rtasida siyosiy, savdo-iqtisodiy hamda ta'lim yo'nalishlarida aloqalar rivojlanib bormoqda. Chexiyaga safarimiz Pražski grad, Praga qal'asini tomosha qilishdan boshlandi. Albatta, qal'aga chiqish uchun biroz ter to'kishga to'g'ri keldi. Hozirgina qirol zinapoyasidan ko'tarildim. Ko'rib turganingizdek, yo'l juda uzun va bu yerga chiqish oson emas, chunki faqatgina piyoda chiqish mumkin. Aynan shu yerdan Praganing eng chiroyli va umumiy ko'rinishini ko'rish mumkin. Juda ajoyib. Qal'a tepasidan turib Pragani tomosha qilish har bir sayyohga o'zgacha zavq bag'ishlaydi. O'zim fransiyalikman. Pragaga birinchi kelishim. Garchi masofa unchalik uzoq bo'lmasa-da, ilgari hech kelmaganman. Ta'tilga chiqqan edim. Oilam bilan birga sayohat qilyapmiz. Menga Praganing me'morchilik obidalari, tabiati juda yoqdi. Ming yildan oshiq tarixga ega. Ayni paytda mamlakatning siyosiy markazi hamdir. Siz ko'rib turgan mana bu ajoyib tarixiy bino Chexiya Respublikasi prezidenti Vatslav Klausning qarorgohi hisoblanadi. 9-asrdan buyon aynan mazkur binoda Chexiya qirollari, ayni paytdagi prezidentlari oliy davlat darajasidagi uchrashuvlarni aynan mazkur binoda o'tkazib kelgan. Uning qarshisidagi esa Svetoy Vita cherkovi hisoblanadi. Uzoq yillar mazkur cherkovda turli diniy marosimlar o'tkazib kelingan. Ayni paytda esa mazkur bino turistlar uchun ajoyib muzey vazifasini o'tamoqda. Avliyo Vita soborini 926-yilda shahzoda Vatslav yarim doira shaklida qurdirgan. U keyinchalik o'z ukasi tomonidan o'ldiriladi. Qirol Karl 4-chi loyihasi asosida yodgorlik yanada chiroyli ko'rinishga keltiriladi. Sabor uzunligi 124 metr, asosiy minorasining balandligi 97 metrdir. Unda 15 nafar Chex qirollari va ruhoniylarining daxmalari joylashgan. Shuningdek, sabor ichkarisida Chexiya qirollari saltanati ramzi bo'lgan toj, taxt, qilich va boshqa buyumlar, diniy obidalar ham bor. Mana bu tojni Chexiya davlatining har bir qiroli, imperatori, hozirgi vaqtdagi prezidenti toj kiyish tantanalarida kiyib, xalqqa oldida qasamyod qiladi. Oilaviy hordiq chiqarishning gashti o'zgacha. Shvetsiyalik Lotta va Jonas esdalik uchun suratga tushmoqda. Pragada aksariyat Yevropa shaharlariga qaraganda ancha iliq va quyoshli kunlar ko'p bo'ladi. Shu bois oftobda mazza qilib dam olyapmiz. Shahar markazidagi mehmonxonada turibmiz. Sayyohlar uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Transport, aeroport, odamlar esa samimiy, yuzlarida tabassum. Aksariyat chexlar ingliz tilida so'zlasha oladi. Biz bu sayohatimizni bir umr eslab yuramiz. Yeah, Prague is fantastic. It's really, really nice.
Praga qal'asining har ikki kirish darvozasi oldida faxriy qorovul turadi. Faxriy qorovul har kuni soat 12 da almashadi. Ushbu qiziqarli marosimni tomosha qilish uchun dunyoning barcha burchaklaridan minglab sayyohlar ertalabdan prezident qarorgohi oldida to'planishib kutib turishadi. Bizga qarab imo qilayotgan mana bu yoshlar shaharda vaqtini juda cho'g' o'tkazayotganga o'xshaydi. Ikki kundan beri biz Pragani aylanib yuribmiz. Shahar chindan-da go'zal. Men Xitoyning Gongkong shahridanman, Londonda o'qiyman. Bular mening angliyalik do'stlarim. Shahar menga juda yoqdi. Pragaga kelgan hamma sayyohlar ham xushchaqchaq do'stlarimiz kabi bemalol shaharni kezib yura olmasligi mumkin. Axir muhtasham qasrlaru bir-biriga o'xshab ketuvchi ko'chalarda adashib qolish hech gap emas. Agar shunday holatga tushib qolsangiz, hech ham qayg'urmang. Bunday paytda sizga Eurotouch kompaniyasining sayyohlarga axborot xizmat ko'rsatish markazi darhol ko'mak ko'rsatadi. Hammasi juda oddiy. Istagan manzilingizni xarita orqali topib olasiz. Мы находимся на Панской улице. Biz hozir Panska ko'chasidamiz. Avval o'ngga, keyin chapga burilasiz. Eski shahar maydoniga borganingizdan so'ng, Karlov ko'chasidan Karlov ko'prigiga chiqasiz. Markazimiz ertalab soat 8 dan kechki 20 ga qadar sayyohlarga xizmat ko'rsatadi. Haftada 7 kun ishlaymiz. Bu yerda Pragadagi eng arzon suvenirlarni sotib olishingiz mumkin. Nafaqat Chexiya Respublikasi, balki Avstriya poytaxti Vena va Germaniyaning Dresden shaharlariga sayohat uyushtiramiz. Shuningdek, sizga qulay narxda Yevropaning Barselona, Milan va boshqa shaharlarga avia chiptalarni sotib olishda, mehmonxonalarni bronlashda ham yordam beramiz. Bundan tashqari Praga teatr va muzeylariga, turli konsert dasturlariga ularni tomosha qilish uchun ham arzon narxdagi chiptalar olishingiz mumkin. Biror bir muammo tug'ilsa, 24 soat davomida ishlaydigan ishonch telefonlarimiz bor. Xohlagan paytda qo'ng'iroq qilsangiz, biz sizga yordam beramiz. Eurotouch kompaniyasi ma'lumotlariga qaraganda, bu yil Chexiyaga sayyohlar o'tgan yillardagidan 30% ga ko'p tashrif buyurmoqda. Shahar ko'chalaridagi odamlarning asosiy qismini ham dunyoning turli mamlakatlaridan kelgan sayyohlar tashkil etadi. Mana bu yo'lakcha Pragadagi eng tor yo'lakcha bo'lib, unga faqatgina bir odam sig'ishi mumkin. To'g'ridan kelayotgan odam bilan to'qnashib qolmaslik uchun tugmachani bosishga to'g'ri keladi. Ko'rib turganingizdek yashil chiroq yondi, shundan keyingina pastga qarab yurishingiz mumkin. Bu yo'lakcha sayyohlarni Chertovka daryosiga olib boradi. Ushbu Vinariya Chertovka deb nomlanuvchi ko'chaning kengligi bor yo'g'i 95 cm. Shahar meriyasi ma'lumotlariga ko'ra, bu dunyodagi eng tor ko'cha. Karlov ko'prigi, Yevropa arxitektura san'atining noyob durdonasi. Vltava daryosi ustidan o'nlab ko'priklar o'tgan, lekin ular orasida eng qadimiy va mashhuri Karlov ko'prigidir. Ushbu ko'prik Chexiya qiroli Karl 4-chi tomonidan 1357-yilda qurilgan. Ko'prik Stare Mesto, Eski shahar va Malostrana tumanlarini bir-biriga bog'lab turadi. Uning uzunligi 550 metr, eni 10 metr. Qirol aynan ushbu ko'prikni uzoq yillar mustahkam saqlanishi uchun quruvchilarga tuxum va sharbat qo'shib qurishni buyurgan ekan. Tarixchilar ko'prikning mustahkamligini uning paydo bo'lish raqamlari, kunlari bilan bog'laydilar. Bizga hamroh bo'lgan git Natalya Aliyevaning aytishicha, buyuk Chex qiroli Rim imperatori Karl 4-chi Vltava daryosi ustiga ko'prik bunyod etishdan oldin uni qaysi vaqtda qurishni boshlasa yaxshi bo'lishini astrolog va astronomlar bilan maslahatlashadi. Ити посоветовали в 1357 году. Астрологлар қиролга ҳисоблаб қўриб 1357-йил 9-июл соат 5-дан 31 дақиқа ўтганда кўприкнинг биринчи тошини қўйиш кераклигини айтишган. Шу боис Карлов кўприги афсонавий 1357-9531 формулада қурилган бўлиб, Қуёш ва Сатурн планеталари бирлашган кунга тўғри келган. Кўприк 650 йилдан буён мустаҳкам сақланиб турибди.
Uning noyobligi 30 katolik va protestantni o'zida ifodalagan avliyolarning haykallaridir. Ular orasida avliyo Yan Nepomutskiy haykali doim odamlar bilan gavjum. Rivoyatlarga qaraganda u qirol Vatslav 4-chi tomonidan qirolichaning sirini oshkor etmagani uchun u qatl ettirilib, Vltava daryosiga tashlangan. Shunda suv yuzida 5 ta yulduz va harflar paydo bo'ladi va men sir saqladim degan ma'nodagi yozuv paydo bo'ladi. Bizning zamonamizga kelib, Karlov ko'prigining o'rtasi Yan Nepomutskiy suvga tashlangan joy sehrli kuchga ega bo'lib, niyatlar ijobat bo'ladigan joyga aylangan. Bugun Karlov ko'prigi pragaliklar va shahar mehmonlari uchun eng sevimli joy. Ayniqsa dam olish kunlari odamlarning mazza qilib dam olayotganligiga guvoh bo'lasiz. Shahar chexlar bu yerni Stare Mesto deb atashadi. Stare Mesto Praganing yuragi, o'zining ertaknamoligi, rang-barangligi va bor go'zalligi bilan har qanday odamni qayta va qayta maftunkor Pragaga jalb qiladi. Eski shahar maydoni atrofi gotika, barokko, renessans uslubida qurilgan uylar bilan o'ralgan. Mana bu ratusha 1338-yilda tuman va shaharlarni birlashtiruvchi hokimiyat rezidensiyasi bo'lgan. 15-asrga kelib ushbu ratushaga astronomik soat o'rnatiladi. Chexlar uni Arloy soati deb ataydilar. Arloy nemis tilidan tarjima qilinganda murakkab soat deganidir. Soatni 1410-yilda qirol soat sozi Mikolash Kadani Karlov universiteti matematiki va astronomi Yan Androjev bilan hamkorlikda yaratadi. Git Natalya Aliyeva esa bu soat haqida bir nechta rivoyatlar borligini aytadi. Shunday rivoyatlarning birida Arloy soati 1490-yilda soat soz usta Yanush Ruje va uning shogirdi Yakub Kachemlar tomonidan kashf etilgani keltirilgan. Человек не был женат, у него не было детей, соответственно. И практически, это я вам легенду уже рассказываю. Ustaning oilasi, farzandlari bo'lmaydi. Shu bois u yillar mobaynida bor kuch g'ayratini dunyoda eng noyob soat yaratishga sarflaydi. Bu ishtiyoq unga hech tinchlik bermaydi. Doimo soatning tashqi bezaklari va ishlash mexanizmi haqida o'yladi. Takomillashtirib bordi. O'sha paytda ham eski shahar maydoni hozirgidek odamlar bilan gavjum, savdo-sotiq ishlari olib borilgan. Savdogarlar, siyosatdonlar, elchilar har kuni kelib, ratushadagi soatni tamosha qilishgan. Chunki 15-asrda bunday soatning yaratilishi mo'jiza edi. Shu tariqa ustaning davrig'i dunyoga tariladi. Shahar ma'muriyati Yevropaning boshqa shahari yoki o'zga mamlakatda ham bunday soat qurilishidan qattiq qo'rqadi va shahar oqsoqoli soatsoz usta Yanushning ko'zlarini ko'r qilishni buyuradi. Soatsoz ustani shifokorlarga ko'rsatishadi, davolashadi. Lekin usta ko'zlardan ajralib bo'lgan edi. Shundan so'ng usta Yanush ratusha tepasiga chiqib, soatga qo'li bilan tekkanda, u ishlashdan to'xtaydi. Shu paytda ustaning ham yuragi bir umrga urishdan to'xtaydi. U oila qurmagani uchun bor mehrini shu soatni yaratishga bag'ishlagan, soat xuddi uning bolasidek edi. Uning o'limidan so'ng soat uzoq vaqt mobaynida ishlamaydi. Ko'plab ustalar soatni tuzatishga urinadi, lekin hech kim uddalay olmaydi, chunki ustaning dili qattiq azor chekkan edi. Oradan bir necha asr vaqt o'tib qarg'ishning kuchi qolmadi va astronomik soat ishlay boshlaydi. Har soatda yuqori qismida tilladan yasalgan xo'roz qichqiradi. Shundan so'ng Iso payg'ambarning 12 shogirdi figuralari aylanadi. Arloy soati astronomik ma'lumotlarni o'zida jamlagan. Quyosh, oy va yulduzlar turkumi, gorizontidagi qizil va ko'k ranglarda tong otishi, quyosh chiqishi, qosh qorayishi va tun hukmronligi kabi astronomik harakatlarni ko'rishingiz mumkin. Jarayon tugagandan so'ng karnaychi chiqib kuy chaladi. Ayni
Ayni paytda eski shahar maydoni Praganing eng diqqatga sazovor joyi hisoblanadi. Milliy kiyimdagi izvoshlar shaharni ot aravada aylantiradi. Maydon ayniqsa yakshanba kunlari odamlar bilan gavjum bo'ladi. Pragalik musiqachilar esa quvnoq kuy qo'shiqlarni ijro etib, barchaga xush kayfiyat bag'ishlaydi. Chexiyada o'qiyotgan xorijlik talabalar. Biz ko'pik bayramidamiz. Buni yoshlar jamoatchilik tashkiloti uyushtirdi. Yorqin rangdagi kiyimlarni kiyib, barchaga quvonch ulashyapmiz. Sovun ko'piklar ayniqsa bolalarni sevintirmoqda. Atrofimizda ko'zlari quvnagan bolajonlar ko'p. Sangiz quyoshda lim-lim tovlanadi. Qarang. Praga yilning 4 faslida ham ana shunday maftunkor va ko'rkam. Istagan vaqtda biror bir bayramning ustidan chiqishingiz mumkin. Pasxa, Velikaya Noch bayrami arafasida eski shahar maydonida o'ziga xos yarmarkalar tashkil etiladi. Turli xil shirinliklar va turfa ranglarga bo'yalgan bir-biridan quvnoq tuxumlar kishi ko'zini quvontiradi. Mana bu tovuqning tuxumi, bunisi esa g'ozniki. Ko'ryapsizmi? Turli ranglarda bo'yalgan, maxsus uskuna bilan bezak beriladi. Har bir naqshning ma'nosi bor. Yashil ranglar bahor, yangi hayot, qizil ranglar baxt, omad ma'nosini anglatadi. Mana bu bahaybat tuxumlar dunyodagi eng katta qush Straussning tuxumlari bo'lib, aslida u qaymoq rang ko'rinishda bo'lgan. Usta esa bu kabi naqshlar va chiroyli rang berishi, dekoratsiya berish uchun kamida 2 kun sarflashiga to'g'ri kelar ekan. Albatta, xorijga borgan har qanday kishi istalik uchun suvenirlarni xarid qilishga qiziqadi. Bagima shishasidan yasalgan buyumlar, yog'och qo'g'irchoqlar, parovozlar, tangalar, Praganing rasmi tushirilgan krujka va jomlar. Mana bu milliy uychalarni chet ellik mehmonlar sotib olishadi. Ichiga sham yoqib qo'ysangiz, ajoyib manzara paydo bo'ladi. Arloy soatini ko'p so'rashadi. Bular hammasi chex chinnisdan yasalgan. Mana bu tirnoqqa shakl beruvchi buyum, bagema shishasidan yasalgan. Buni ko'proq erkaklar ayollarga ajoyib sovg'a sifatida xarid qiladilar. Gul shakli tushirilgani arzonroq, Swarovski toshlari bilan bezatilgani esa qimmat turadi. Swarovski toshlari faqat Chexiya va Avstriyada ishlab chiqariladi. Xullas, suvenirlar bir-biridan ajoyib. Qay birini tanlash o'zingizga bog'liq. Mana bu haykal Chexiya qiroli Karl 4-ning haykali bo'lib, u Yevropadagi eng nufuzli universitet Karlov universitetiga asos solgan. Talabalar unga hurmat ramzi sifatida ushbu haykalni o'z mablag'lari hisobidan o'rnatishgan. Ko'rib turibsiz, pastda 4-ta kitob ushlab turgan talabaning haykali ham mavjud. Ular o'sha paytdagi Karlov universitetidagi 4-ta fakultet ma'nosini bildiradi. Karlov universiteti dastlabki tashkil topgan paytda filosofiya, teologiya, meditsina va huquqshunoslik fakultetlari bo'lgan. Umuman Chexiyada Karl 4-chi nomi bilan bog'liq juda ko'p tarixiy joylarni uchratish mumkin. U 1316-1378 yillarda yashab o'tgan. Muqaddas Rim imperiyasi imperatori, Luksemburglar sulolasidan bo'lgan Chexiya qirolidir. Karl 4-chi hukmronlik qilgan davrda davlatchilik mustahkamlangan. Hunarmandlik, savdo-sotiq, ilm-fan va madaniyatning rivojlanishiga o'zining ulkan hissasini qo'shgan. Jonajon, O'zbekistonimiz dunyoga yuz tutayotgan bir davrda xorijiy tillarni mukammal o'zlashtirib, dunyoning nufuzli oliy o'quv yurtlarida ta'lim olayotgan yoshlarimiz ham kam emas. Kutilmaganda ana shunday ham yurtlarimizdan biri Akmalni biz Praga ko'chalarida uchratib qoldik. O'z Germaniyada o'qiyman. Dortmund shahrida, Dortmundsk universitetda. Yana 1,5 yil o'qishim qoldi iqtisodiyot sohasi bo'yicha. Hozir endi o'rtoqlarimni oldiga keldim Pragaga. Dam olamizda. Sayohlar juda ko'p Pragada. Praga o'zi Yevropada eng chiroyli shahar deb hisoblanadi. O'qishim bitirib, keyin O'zbekistonga qaytaman. Hammaga salom.
Bugun ham yurtlarimizga Chexiyada ta'lim olish yoki sayohat qilishlari uchun qulay transport qatnovlari yo'lga qo'yilgan. Chexiya havo yo'llari aviakompaniyasi tomonidan Praga-Toshkent-Praga reysi ochilishi bilanoq ham yurtlarimizda Yevropaning eng yaxshi aviatashuvchilaridan biri xizmatlaridan foydalanish imkoniyati paydo bo'ldi. O'zbekiston Toshkent biz uchun eng muhim bozor hisoblanadi. Parvozlar haftada 2 marotaba dushanba va payshanba kunlari Toshkentdan uchish uchun qulay vaqtda amalga oshiriladi. Yevropacha biznes klass va ekonom klass yo'lovchilariga samolyotlar salonlarida parvoz uchun o'ta qulay sharoitlar taqdim etadi. Parvoz vaqti 6 soat davom etadi. Biz O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi bilan hamkorligimizni yanada rivojlantirish niyatidamiz. Praga aeroporti. Bu Yevropa yuragidagi tez sur'atlarda rivojlanib borayotgan zamonaviy aeroportdir. Sharq va g'arb, shimol va janub birlashuvi uchun zo'r yer. Butun Yevropa bo'ylab yaxshi bog'lanishdir. Aeroport Praga markazidan bor yo'g'i 15 km uzoqlikda joylashgan. Aeroportda restoranlar, salonlar, duty free va travel value do'konlari xizmatidan aeroport kongressi yordamidan bahramand bo'lishingiz mumkin. Shuningdek, tranzit mehmonxona ham mavjud. Agar Eurotouch sayyohlik kompaniyasi mijozi bo'lsangiz, undan-da yaxshi. Sizni kompaniya vakillari aeroportning o'zidayoq kutib olib, zamonaviy va shinam mashinalar yoki mini avtobuslarda mehmonxonangizga bir pasta eltib qo'yadi. Vari O'zbekistonlik va dunyoning barcha davlatlaridagi sayyohlarni o'ziga eng ko'p jalb etuvchi maftunkor shahar. Bu shifobaxsh issiq buloqlar shahri, sanatoriy va pansionatlari turizm rivojlangani bilan dunyoga mashhur. Shahar Ogrishi daryosi vodiysida 380 metr balandlikda joylashgan. Aholisi 54,000 kishi. Davolash pansionatlari, ajoyib tabiati, toza va musaffo havosi, tengi yo'q arxitektura yodgorliklari bilan shahar yiliga minglab turistlarni o'z bag'riga oladi. Axir bekorga aytishmaydi-da. Sog'ligingizni tiklash uchun Karlovy Variyga boring deb. Siz ko'rib turgan mana bu favora oddiy favora emas, balki undan shifobaxsh mineral suv otilmoqda. Suvning issiqlik darajasi 72 gradus. Favoraning balandligi 12 metr. Ayni paytda bu yerda 16 xil mineral buloqlar bor. Karlovariga kelgan har bir sayyoh mana bu shifobaxsh mineral suvlardan tatib ko'rmasdan ketmaydi. Bu yerda 5 xil turdagi mineral suvlar mavjud. Ularning issiqlik darajasi 72 gradusdan tortib to 30 gradusgacha. Men hozir 30 gradus issiqlikdagi mineral suvni tatib ko'rishga harakat qilaman. Ta'mi biroz sho'rroq, lekin shifobaxsh. Karlovy Variy mineral suvlaridan bemalol tatib ko'rishingiz mumkin. Barcha dam oluvchilar bepul foydalanishi, hatto maxsus idishlarda uylarga olib ketishi mumkin. Haqiqatan bu suvning dunyoda o'xshashi yo'q. 19-asrdan buyon Yevropaning barcha qirol oilalari Karlovy Variyga davolanishga kelishgan. Shuningdek, Goethe, Schiller, Beethoven, Chopin, Pushkin kabi taniqli namoyondalar ham Karlovy Variyda bo'lishgan. Shu bois ularning nomidagi mehmonxonalarni uchratish mumkin. Shahar bo'ylab yuzlarida tabassum bilan "Dobre rano", "Dobre utro" deb shirin suhbatlik bilan muomala qiluvchi kishilarni ko'plab uchratasiz. Karlovy Variy markaziy ko'chasining o'ng va chap tomoni tog'lar, qalin o'rmonlarga tutashib ketgan. Bu yerda o'rta asr me'morchilik san'ati namunalaridan tortib zamonaviy binolarni ko'rishingiz mumkin. Karlovy Variy dunyoning nafaqat mineral suvlarga boy kurort shahri, balki madaniy tadbirlar o'tkaziladigan markazdir. Bu yerda 1950-yildan buyon xalqaro kinofestivallar, shuningdek musiqa va jaz festivallari o'tkazilishi an'anaga aylangan. Mana bu shaharning nomi Cherski Krumlov, ya'ni Janubiy Chexiya degan ma'noni anglatadi. Bizda odatda janub deganda issiq hududli o'lka tushuniladi, lekin Pragaga qaraganda bu yer ancha salqinroq, biroz yomg'ir ham tomchilashni boshladi.
Chexiyaning janubiy qismidagi Avstriya bilan chegaradosh shahar yilning 4 faslida ham sayyohlar bilan gavjum. Shuvosk tog'i etaklarida joylashgan. Shahar bekorga 1992 yilda UNESCO'ning Butunjahon madaniy merosi obyektlari ro'yxatiga kiritilmagan. Chunki bu yerda Yevropa arxitekturasining noyob durdonalari qad rostlagan. Arial qal'asi maydoni kengligi jihatdan Praga qal'asidan keyin Yevropada 2-chi o'rinda turadi. Ansambl 40 dan ortiq binolarni qamrab olgan. Yodgorliklar asosan 14-16 asrlarda bunyod etilgan. Shahar madaniy jihatdan Rosenberglar sulolasi hukmronligi davrida gullab yashnadi. O'sha vaqtda shahar Avstriya, Bavarski Pridunay va Italiyaning shimolini birlashtiruvchi savdo yo'lining markazi bo'lgan. Shahar o'rtasidan oqib o'tuvchi Vltava daryosida har yili mashhur suv sporti, kanoe, eshkak eshish musobaqalari o'tkaziladi. Chexiya nafaqat arxitektura yodgorliklari, boy tarixi, balki an'anaviy yog'ochdan yasalgan o'yinchoqlari bilan ham mashhur. Bunday o'yinchoqlarni chexlar 100 yillar mobaynida yasab kelmoqdalar. Hozir maxsus fabrikalarda ishlab chiqariladi. Mamlakatning xohlagan shahri do'konlaridan ajoyib yog'ochdan yasalgan qo'g'irchoqlar, qushlar, o'yinchoq mashinalarini suvenir sifatida xarid qilishingiz mumkin. Ota o'rdak, ona o'rdak bolalarni ergashtirib ketyapti. Bu o'yinchoqlar har bir chex oilasida bor. Biz yoshligimizda ularni miriqib o'ynar edik. Yog'ochdan yasalgani uchun ancha mustahkam. Safarimiz davomida Chexiya jamoatchilik radiosida ham bo'ldik. Xalqaro hayotga oid xabarlarni tayyorlovchi tajribali jurnalist Yaromir Marik bilan birinchi marotaba ko'rishayotganimiz yo'q. U o'tgan yil dekabr oyida Elchixona va Yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining Toshkentdagi ofisi assotsiatsiyamiz bilan hamkorlikda tashkil etilgan seminar-treningda jurnalistlarimizga murabbiylik qilgan edi. U xizmat qilayotgan Chexiya jamoatchilik radiosi 1923 yil 18 maydan boshlab Buyuk Britaniyadan keyin Yevropa mintaqasiga o'z eshitirishlarini muntazam uzatib kelayotgan ikkinchi radiodir. O'sha paytda foydalanilgan ovoz yozish, efirga uzatish uskunalari, mikrofon va boshqa texnik vositalar hozir radio muzeyidan joy olgan. Newsroom, axborot markazi. Chex hamkasblarimizning qo'li-qo'liga tegmaydi. Xalqaro hayotga oid xabarlar, respublika sport, madaniyat va internet yangiliklarini tayyorlovchi tahririyatlar ushbu markazga qaynoq yangiliklarni darhol yetkazib beradi. Radio xabarlarning 99% markaz va hududlardagi jurnalistlarning o'zlari tomonidan tayyorlanadi. Chex jamoatchilik radiosining 10 mamlakatda muxbirlik punktlari joylashgan. Xorij xabarlarini tayyorlovchi hamkasbimiz Ondrej Hauske ham 2009 yil Chexiya Yevropa ittifoqiga raislik qilgan vaqtda radioning Bryusseldagi maxsus muxbiri bo'lib ishlagan. U ayni paytda Yevropa ittifoqiga a'zo mamlakatlar iqtisodiyotiga oid muhim yangiliklarni tinglovchilarga yetkazib berishga oshiqmoqda. Right now I was reading a commentary about the situation in Portugal. Hozirgina efirga uzatgan sharhimda Portugaliyadagi iqtisodiy tanglik haqida xabar berdim. Jahon moliyaviy iqtisodiy inqirozi Yevropa mamlakatlariga o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatdi. Sharhimda Portugaliya hukumati Yevropa ittifoqiga yordam so'rab murojaat qilgani to'g'risidagi faktlar keltirilgan. Hamkasblarimiz har bir materialni tayyorlashda bir nechta axborot manbalaridan foydalanadilar. Many foreign newspapers, especially newspapers like Financial Times and Wall Street Journal, so... Ko'plab xorijiy gazetalar, jumladan Financial Times, Yevropadagi iqtisodiy masalalarni yoritishga ixtisoslashgan gazetalar materiallaridan foydalandim. Shu bilan birga bir nechta xorijlik diplomatlar Yevropa ittifoqining moliya vaziridan olgan intervyularimga asoslanib xabarni tayyorladim. Xullas, bitta xabarni tayyorlash uchun bir nechta axborot manbalariga murojaat etishga to'g'ri keldi. 5 yildan buyon internet radio Chexiya radio eshitirishlar tizimida muhim o'rinni egallab kelayotir. Veb-saytimiz orqali radio eshitirishlarini tinglovchilar soni kun sayin oshib bormoqda. Chexiyadagi asosiy radio stansiyalari bizga turli xil formatdagi mahsulotlarni yetkazib beradi. Biz esa ularni translyatsiya qilamiz. Shuningdek, saytimizga har xil rasmlar va filmlarni ham joylashtirib boramiz.
Chexiya televideniyasi 1950-yilda jamoatchilik televideniyasi sifatida tashkil etilgan. 1993-yilda Chexiya Slovakiyadan ajralib, mustaqil davlat bo'lgandan so'ng mamlakatda xususiy telekanallar ham ish boshladi. Chexiya jamoatchilik televideniyasida 4 kanal mavjud. 1 va 2 kanallar jamoatchilik uchun ko'rsatuvlar tayyorlab efirga uzatadi. CT24 telekanali faqat yangiliklarni uzatishga ixtisoslashgan. Bundan tashqari raqamli sport kanali ham faoliyat ko'rsatmoqda. Chexiya televideniyasi jamoatchilik televideniyasi bo'lgani uchun asosan aholi tomonidan to'lanadigan soliqlar hisobiga faoliyat ko'rsatadi. Har bir oila oyiga 135 kron, 20 AQSh dollari miqdorida soliq to'laydi. Yangiliklar bo'limida 600 ga yaqin xodimlar xizmat ko'rsatadi. Xuddi radioda bo'lgani kabi bu yerda ham turli xil tahririyatlar jurnalistlari tomonidan tayyorlangan materiallar axborot xizmatiga kelib tushadi va undan so'ng efirga uzatiladi. Yevropa, Amerika Qo'shma Shtatlari, Rossiya va Xitoy kabi 9 xorijiy davlatlarda muxbirlik punktlari mavjud. Yozef Pazderka kanalning Moskvadagi maxsus muxbiri sifatida ish yuritgan. Novostnoy kanal nachal vishati 2006 года. Yangiliklar kanalimiz 2006-yilda ish boshlagan. Har soat asosiy axborotlar uzatilgandan so'ng tahliliy ko'rsatuvlar efirga chiqadi. Studiyaga mehmonlar, tahlilchilar taklif etilib, turli mavzularda suhbatlar olib boriladi. Bundan tashqari kech soat 19 va 22 da asosiy axborot dasturlarimiz bor. Agar favqulodda biror bir hodisa yuz berib qolgudek bo'lsa, albatta o'sha paytning o'ziyoq xabar qilamiz. Bu borada biz doim tezkor bo'lishimizga to'g'ri keladi. В этом плане мы в принципе должны быть очень быстрые и очень флексибельные. Hamkasblarimizning ta'kidlashicha, Chexiya jamoatchilik televideniyasi ma'muriyati ayni paytda internet televideniyani rivojlantirish ustida jiddiy ish olib borayotir. Bir haftalik sayohat davomida Chexiya bizga o'z qiyofasini to'laligicha namoyon etdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Chexiya havo yo'llari orqali jannat makon diyorimizga yo'l olar ekanmiz, qalbimizda yurt sog'inchi bilan birga dunyodagi eng go'zal va maftunkor shahar Praga, issiq buloqlar shahri Karlova Vari, Dobre Rano, Dobre Den degan so'zlar bilan har qanday sayyohni samimiy qarshi oluvchi chexiyaliklar haqidagi iliq xotiralar qalbimizda jo'sh urar edi. Yeah.